Karantinde zerikish yok. Assalomu alaykum tengdoshlar. Men 4-chi davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 6-chi sinf o'quvchisi Qalandar va Charosman. Men karantindan foydalanib, ko'plab badiiy asarlar mutolaa qildim. Ular bilan birgalikda she'riy kitoblar ham o'qidim. Ularga ilhomlanib, o'zim ham she'rlar yozdim. Salomlashish. Odobning boshi salom. Bu shunday ulug' kalom. Shu bois ko'rishganda, devlar, salom, assalom. Kattalarni ko'rsang-a, odob bilan salom ber. Ustozingga, otangga, ta'zim senga, rahmat der. Kapalak, bog'da go'zal kapalak, guldan gulga qo'nadi. Qanotlari rang-barang, ko'rsang ko'ngling to'ladi. Raqsga tushar misli, atlas ko'ylak kiygandek, jilolanar kamalak. Güller bilen o halek. Tutay deyip kol uzatsam, darru uçup gidedi. Güllerden sarmaz bulup, manzili geyitedi. Aziz tengdaşlarım, sizlerge hammana şimdi kitaplar okuşunu, şiirler yazışını tavsiye kılaman. Birimiz, kalben birgemiz, uyda kalın. Karantinde zerikiş yok. Assalamu aleyküm yurttaşlarım. 4. Davlat ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabining 7-sinf o'quvchisiman. Men karantin davrida badiiy asarlar o'qish bilan mashg'ulman va men Xudoyberdi To'xtaboyevning Sariq devini minib, Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar hamda Mehrobdan chayon va G'afur G'ulomning Shumbo'la asarlarini hamda O'tkir Hoshimovning Ikki ish orasi asarlarini o'qib tugatdim. Karantin qoidalariga rioya qiling, uyda qoling va kitob o'qing. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Karantinda zerikish yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli o'qituvchi va o'quvchilar. Men Aminboyev Turob, Qoraqalpog'iston Respublikasi 50-qal'a tumani 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 11-A sinfida o'qiyman hamda shu maktabning maktab yoshlar ittifoqi sardori bo'laman. Xabaringiz bor, yurtimizda koronavirus infeksiyasi tufayli karantin e'lon qilindi. Karantinda o'quvchilarning bosh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida televizorlarda onlayn derslar tashkil etildi. Guvohi bo'layotganingizdek, onlayn darsni kuzatib bormoqdaman. Karantin qoidalariga rioya qiling. Zarurat bo'lmagan paytlarda ko'chaga chiqmang. Sanitariya gigiyena qoidalariga ham befarq bo'lmang. Niqob taqishni unutmang. O'zingiz va yaqinlaringizni koronavirus infeksiyasidan asrang. Uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Boyeva Asalxon 24-chi sonli bog'chada tarbiyalanaman. Hozir sizlarga bitta she'r aytib beraman. Boshimizda qay tashvish, hammasini yengamiz. Koronavirusni ham albatta daf qilamiz. Alloh bizni sevguchi, ozgina sanayapti. Noshkur insonlarni yo'liga yo'llayapti. Hali bu kunlar o'tib, hamma xotirjam bo'lar. Yaratuvchi Allohim bizni panohida asra. Kaftimizni ochdik biz, hech qachon bo'sh qaytmaydi. Axir biz kim? Amur Temur naslimiz. Hali bu kunlar o'tib, hech qachon eslamaymiz. Biz birmiz, birgamiz, uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Ko'z o'ngimda ochdi dunyo muallimim. Yo'llarimga sochdi ziyo muallimim. Go'dak edim ona kabi parvarishlab, meni dono qilib ulg'aytirdi muallimim. Qadrli maktabim, aziz o'qituvchilarim, men sizni juda ham sog'indim. Karantinda zerikish yo'q.
qachon masofadan o'qiymiz uyda qolib bolajon har sohada o'qiymiz o'ksimagin hech qachon masofadan o'qiymiz degan tugib sabrimiz sovurmasdan vaqtimiz qoldirmay hech darsimiz masofadan o'qiymiz degan tugib sabrimiz sovurmasdan vaqtimiz qoldirmay hech darsimiz masofadan o'qiymiz Karantinda zerikish yo'q. Bersam ovozni dolarim, yor yor sasi bosib ketdi. Oh yuragim shumayrdi. Yer bag'riga ko'mib ketdi. Nega degan savollardan yurak bag'rim erib ketdi. Seni gulim o'zgadinlar bo'stonimdan yulib ketdi. Nega degan savollardan yurak bag'rim erib ketdi Seni gulim o'zgadinlar bo'stonimdan yulib ketdi Yor yor aytmang jon yelkana yor yor aytmang yor yor aytmang yelkana yor yor aytmang unan aytmang jon yelkana unan aytmang Karantinda zerikish yo'q. Salomdan boshlayman. Sizga aytar so'zimni O'zbekona ibo bilan tanishtiray o'zimni. Osiyoda yo'q qizim. Menman o'zim bo'laman. Shodon bachcha bag'rida shodon baxtga to'laman. Ko'zlarim moviy kirang, sochlarim ham tillarang. Karantinda zerikish yo'q. Og'ir qalajilik boshimda chavab boshim betcha chachapuch. Izzat bo'l qalamda chavab boshim betcha chachapuch. Chamalar chang tirib taydam, jam ichay cho'qlarni ham. Yo'lingda. Yo'lda chap chiroq boshim betcha chachapuch. Karantinda zerikish yo'q. Assalomu alaykum O'zbekiston ahli. Men hozir o'z ijodimdan shifokorlarga bag'ishlangan she'rimni o'qib bermoqchiman. Assalom deb boshlaymiz. She'rimizning boshini atalar bu she'rimiz qahramon doktorlarga Uxandan chiqqan virus tarqaldi-ku olamga. Aqsh aytgandi kelmaydi. Bizga bu pandemiya lik birinchi o'ringa nomzod turibdi ana. Odamlarning jonini qutqaraman der doktor. Ammo bu vabo virus to'xtamaydimi axi? Bemorga qarayman deb oq xalatda borar u xalqimiz sog' bo'lsin deb ildam qadam tashlar u. Jahonda bu virusni yuqtirgan ko'p shifokor ularga sog'lik tilab karantindagi inson ular mard, ular jasur, ular elparvar inson, ular pok, ular pari, xuddi farishta misol sizlarni olqishlaydi. Butun elat, xalq jahon, ular uyiga bormay ishlaydilar tunu kun. Xo'sh odamlar, aytingchi, ne sababdan karantin qoidasini buzasiz? Shifokorlarga yana ko'p mehnat orttirasiz. Biz karantin qoidasini buzmaymiz deb so'z bering. Mardi maydon bo'lsangiz, iltimos uyda qoling. Biz siz uchun karantin qoidasini buzmaymiz. Siz biz uchun iltimos bu vaboni yo'q qiling. Biz shifokorlarga va ichki ishlar xodimiga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Karantinda zerikish yo'q. Biz siz uchun uydamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Karantinda zerikish yo'q. Davim bor. Gulzor baxsam yazar maktumkor. Bilimga chanqoq dillar barda ta'limlar. Men ham go'zal bog'chamning kichkina g'unchasman. Kelajakda intilgan mitti yulduz chasiman. Karantinda zerikish yo'q. Birlashaylik o'zbek xalqi, birlashing butun jahon bu virus balosidan shoyib qolamiz omon. Duo qiling ko'chada sayr qilib yurmangiz. Oilamiz jamu-jam iltimos uyda qoling. Oq xalatli shifokorlar ishonchingiz oqlaydi.
Fakat sizden bir talep iltimas uyda kalın. Birimiz kalben bilgemiz uyda kalın. Karantinde zirikiş yok. Assalamu alaikum. Kıpat bilen ne pası, akıllı kulak kulası, kıpat tatonla apal okup da bantaman. Karantinde zirikiş yok. Yetimizler, uyda kalın. Birgeyin de Biz siz uchun ishdamiz. Siz biz uchun uyda qoling. Unutmang, ETV telekanali hamisha siz bilan.